Assalomu alaykum, hamma YouTube tomoshabinlari va Tohir Odilov kanalining aziz va qadrdon obunachilari. Bugun hafta kunimiz yakshanba. Qarshi Karvon mol bozorida narx navolarni tanishtirib kelganmiz. Hozir sizlar bilan qo'chqor, qo'y hammasini narxlarini bir boshdan qo'ldan kelgancha tanishtirib o'tib ketaveramiz. Bizning videomizni o'tkazmasdan tomosha qilaversangizlar, narx navolar qanday bo'lyapti, arzonmi, qimmatmi, hammasi haqida ma'lumotga ega bo'laverasizlar. Bizga obuna tugmasini, layk tugmasini bosib qo'yasizlar, shuni o'zi yetadi. Bo'lmasa boshladik. Mana akalar, bozor kirib oldik, hozir bozor bir boshdan narxlarni so'rab ketaveramiz. So'raveraylik, bozor nechi puldan qilyapti ekan. Assalomu alaykum. Nechi pul deyapsiz tog'a buni? Buni 10 million deyapman aka. 10 million so'm baho qo'yapti. Bo'q egiz qo'zi. Bozor nechi pul so'rayapti? Birov erkak, birov urg'achi. Anvar oldi qo'yib, taylab. Bozor nechi pul qildi bozor? Bozor 8 million qilyapti. Kam bo'ldimi? Ha, kam. 8 million so'm qildi. Ko'ryapsiz, egiz tug'i ekan. Egizdan egizlarchi. Bittasi urg'ochi, bittasi qo'chqorcha ekan. Mana so'rab ketaveramiz azizlar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? 3,5 qo'chqorchami? 3,5 million so'm. Ketyapmiz endi molni ham narxi bilan juda baland. Bozor nechi pul? 29, 28 million. Voy, necha oylik? Mayli aka, sog' bo'ling. Yana so'rab ketaveramiz. Assalomu alaykum. Nechi pul deyapsiz? Bir joyga so'rashmi? Olti 5,5 dan oshsa sotamiz. 5,5 mi? 5,5 lar o'tsa sot. Aka, echki. Bozor Kam bor. 500 kam bor ekan. Ko'raverasiz. Assalomu alaykum. Deyapsiz aka buni? 3,5 million. Bozor nechi pul so'rayapti? 27 2 million 700 ming so'm maniki so'rash. U narx to'g'ri kelmadi. Nechi puldan bo'lsa barak qilamiz. Bo'ladi narxini aytingchi. 3 dan ziyod bo'lsa, 3 dan ziyod so'rasangiz mana baraka qilib yuboraman deb. 3 3 ta o'zi ham to'g'ri kelmayapti. 3 millionga maniki kelsangizlar baraka deb yuboradi. Kelasizlar, ko'rib olib ketaverasizlar. Mayli aka, sog' bo'ling. Adashib qoldim. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Nechi pul deyapsiz aka buni? 6,5. 6,5 million so'm mana. Bo'g'ozmi deyman, aka, bo'g'oz. Bo'g'oz ekan, ko'raveradi. Bozor nechi pul? 5 million 600. 5 million 600 kam bo'ldi. Kam bo'ldi. Necha oylik bola? Bunday va qo'chqor sotamiz. Bilmaysan. Nechi pul ekan bosh? Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Nechi pul deyapsiz aka bular? 7,5 million. 7,5? 7,5 million so'm. Bozor nechi pul so'rayapti? Hamma har xil so'rayapti. 6, 5 million 7. 6, 5 million 700 mana shunday so'rashadi. Nechi pul barak qilamiz? Bo'ladi narxini aytingchi. Necha oylik tug'a? Marsga Martga tug'a. Martga tug'a ekan, ko'raverasiz. Doktor Mayli aka, sog' bo'ling. Yana so'raveramiz. 4 million kam. 4 million so'm kami bor ekan mana. Mayli, takami? Qo'chqar. Ha. Qo'y, qo'y ekan mana, ko'raverasiz. Qanday balasi? Qochgan. Qochgan, ha? Qachon? Ho'kizcha tug'adi. Aslida 5 ming so'm. Assalomu alaykum. To'qlon bular. Tohir Odilov. Tohir Odilov. 3 million 500 beryapti. Qochmagan bular. So'ragan uchun. Hozir 3,5dan qildimi? 3,5 beryapti. 3200dan qildi. 3,5 yutdi. Nechi pul to'g'ri keladi? Kelishamiz. Kelishtirib berasiz. Kelishtirib beraman deyapti. Turaverasiz. To'qli qo'ylar so'raganlar uchun chiroyli narxlar kelishtirib savdoni qilib olib ketaverasiz. Aka, o'ynay boraylikchi. Jiyan nechi? 200dan kam. Bor. Nima qo'ymi? Qo'chqor. Hammasi qo'chqor ekan. 4 million 200dan kam bo'lyapti. Bozor nechi pul so'rayapti? Bozor 3 million 800. To'g'ri kelmadi. 3 million 800dan kam bo'ldi. Turaverasiz. Ha, aka, so'raylikchi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 11 millionga sotildi-da, yana kasallik edi, boshqa. Ey aka, 11 million sotildi. Men yigit bilan tushirib olaman, bu YouTube'dan to'g'ri olaverasiz. 11 million baraka bo'ldim bular. Uchalasimi? Sen YouTube'ga chiqarasan. Ha. Gapiring, gapiring, gapiring. Ha, mol, 11 Mana million. uchalasi, ha, shu uchalasi 11 million so'm ketibdi mana. Sog'ligiga men garantiya. Sog'ligiga garantiya, mana. Siz guvoh, siz guvoh. Ha. Mana. Qo'lni ko'tar. Davay, sog' bo'ling. Nima kanallar? Tohir Odilov. Tohir Odil. Aytganimda Yana so'raveramiz. Tohir Odilov. Yana so'raveraylikchi. Bir joyga 7 million so'm ekan. Qo'chqor ekan. 6 million 300 so'rayapti. 6,5 million sotiladi. 6,5 ta beraveradi. 6 million 500 ta beraveraman deyapti. Loyga yo'qmayapti. Shunday beraveradi. Mol o'zi uzoqroq qo'shdi. Ular Uzordan ekan, Dehqonobodda mol ekan. Xomashyo qilaveradi. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling aka. Yana so'raveramiz. Mana shu to'dalardan so'raylik, hech pul deyapti. Assalomu alaykum. Ko'tara 4,5. 4,5. 4,5 million so'rayapti. Hammasi Daryoda urg'ochisi bor. U tomon, mana bu tomon. Qo'chqor ekan, u tomoni urg'ochi ekan. Urg'ochi ham bor ekan. 6 ta. Ha, 6 ta. Ha. Maydon. 4 million bozor kam bo'ldi aka. Kam. 42dan 4 million kelishtirib olib joydan beraveradi. Hadikida Ha, qayda chiqyaptilar, bak bak. Bak bak bak. O'rgatilgan aka. Sirkka qatnashadi. Onasi bor ekanda. Nima? Ha, ketdi to'dan. Hech pul ekan boshliq. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bo'g'az. Hammasi bo'g'az. To'rtta bo'g'az. Beshta. Mana beshta. Ber, yashirin. Yashirin. Beshta bo'g'az, ha? Beshta bo'g'az. Yili qanday yili? Katta katta bo'lganmi? Katta katta. Qachon tug'adi? Qo'chqorcha tug'adi, ha? Ikkita tug'adimi? Hali tug'magan, to'g'rimi? Birinchisi. Ikkitasi anavi quyon, bular keyin tug'adi. Ikkitasi tuqqanmi? Oldin tuqqan, ha? Bular endi tug'adi. Birinchisi. Birinchisi. Birinchisi ekan. Ko'raverasizlar. Ikkitasi oldin ham tuqqan ekan. Bittadan tuqqan, ha, oldin. Bittadan, ha. Oldin qo'chqor tug'dimi? Yo biri urg'och, biri erkak tug'di. Ha? Biri erkak, biri urg'och tug'di. Ha, biri erkak, biri urg'och. Endi nasib qo'chqor tug'adi. Ha, Baraka endi topadi, ha, baraka odam. topadi. Nechi pul so'rashdi? 57dan so'rayapti. 5 million 700 so'rashdi. Ha, Kam bo'ldimi? kam. Nechi pul bitadi? 6 bo'lsa ko'ring. 6 bo'lsa ko'rasiz. Ha. Kelishtirib berasiz. Ha, kelishtirib. Ko'raverasiz. Sog' bo'ling, tog'a. Unovda. Maska taqqan ekansiz. Ha. Grippmi? Grippda. Koronavirus. Chiqar, sog' bo'ling. Ko'raverasiz. Assalomu alaykum, Hashim aka. Bormi? 7dan deydi. 2,5 9,5 million. Qaysi biri? Ikkalasi bilan. Balasi bilan. Balasi bilan qarib qo'yadilarmi? 9,5 million so'rayapti ekanlar. Balasi bilan Shundan, qarib qo'ygan. harakat qilasizmi? Necha tuxum aka? Ular keksa qo'yaman. 7-8 dan tuqqan. Ha, 7 ta 8 ta tuxum. Bitta tishi ham tushib ketdi. Shunday. Ular yeganmi? Bular yemgada endi boqishga. Boqishga yemga. Shunday. Ko'raverasiz. Balasi qo'shqacha. Biri qo'shqan urg'ochiga. Assalomu alaykum, Hashim aka. Salom alaykum. Yaxshimisiz? Mikrofonda gapiringlar. Yaxshi. 6 milliondan boqib qo'yapti. Bozor nechi bo'ldi, to'g'rijon? Yengacha bor. Ikkalasi, ha? 5 milliondan so'rashdi. Kam bo'ldi. Bozor, ha? Ancha qimmat sotildi shuncha. Assalomu alaykum. 57 so'rayapti. Bor, bor, bor. Kelishdi, beraveradilar. Assalomu alaykum. Kimdan ekan aka? Buni so'raylik. Egasi yo'qdan. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Nechi pul deyapsiz aka bularni? 8dan aka bir joyga. 8 million so'mdan bir joyga baho qo'yaptilar. Ko'rdingiz, bozor nechi pul so'rayapti aka? Bozor 6, 6,5 hammasi har xil so'rayapti. Aka, nechi puldan barak qilamiz? Bo'ladigan narxi aytingchi. Bo'ladigan narxi oluvchidan aka. Oluvchidan. O'tgan hafta ham Nima so'rab ketaveramiz. Mana akalar bugungi bozor narxlari, kelgan bo'lsa obuna tugmasini, like tugmasini bosib qo'yasizlar. Bizlarni kuzatishda davom etaverasizlar.